Oxirgi savolim bor. A? Man bitta oxirgi savolim bor. Man o'zi sersavolmanda. Ha. Endi aybga buyurmaysiz. Mana shu 114 ga kirdilar, a? 114 ga kirib, bironta narsadan shu ulgurmadim, mana shu narsa qolib ketdi deb afsuslangan narsangiz bormi? Oh, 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 oh. Ha? Oh. O'g'limni gaplarni ko'ryapsizmi? Ah, hammalaringlar mana shu o'g'limdan saboq olinglar. Oh. Oh. Baraka rahmat, salomat bo'linglar. Mana shunaqa tadbirlar podshoyimizni yo'llarida ana shundoq tursalar, podshoyimizdan quvanaveradilar. Qarang, mana shunaqa tadbirlarim bor ekan deb podshoyimiz quvanaveradilar. Ana shundoq bo'lib yo'llarda mana shu o'g'limni gapdan chiqmadi omma. Doim hamroh bo'linglar. Bu o'g'limdan saboq olinglar. Kalla mayli, kalla bo'linglar. Bo'yin davom.